Bekzod polvon tashlab kelyapti. Do'stlikdan Samad Hojibani Bo'roni. Do'stlikdan Samad Hojibobomizning Bo'ron nomlodi bilan Bekzod polvon mashhur Bo'ronda Samad Hojibobomizning Bo'roni bilan pastki marramizga. Tuya chiqadi. Evet, tashlab. Qani, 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 mahkam. Tuya chiqadi. Qani, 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 qani. Toy. To'y! Hay, mana Erkin polvon ham yetib keldi. Omon bo'lsin, Bekzod polvon Toy 200 ming so'mga tashladi. Toy 200 ming so'mga omadlarni bersin. Toy 200 ming so'mga omadlarni bersin. Erkin polvon, Jomboshli polvon yuqori marramizga keldi, azizlar, mashhur polvonimiz. Erkin polvon. Alimqul giganti. Alimqul akamizni Bulung'ur kunlarda Alimqul akamizni gigant nomlodlari bilan Erkin polvon, qani Erkin polvon, Jombosh Umid aka, Erkin sherigi. Umid mashhur polvonimiz, Umid polvon. Umid polvon. Toy, toy 200 ming so'm. Bu ham toy. Bekzod ham toy. Umid polvon ham toy 200 ming so'mga tashlab omadlarni bersin. Hali tola toylarimiz ko'p.